Onangni emgir. Dada, maktabga ketyapman, kitobga pul beray. Hozirmi? Ma. Bugun yakshanba edi-ku. Qara, hozir do'konga borasan, 10 ming so'mlik shakar olasan, tushundingmi? Bor, chop. Aka, 9 minglik shakar bering. Shuni 10 minglik qilib bersam bo'lmaydimi? 1000 so'm сдача si kerak menga. Aniq 10 minglik oldingmi? Buncha kam bu. Leonardo da Vinchining bir gapi bor. Shirin shakar oz ko'rinur. 1000 so'mlik ochib yuboring. 10 minut o'ynaysan. Assalomu alaykum. Yana 1000 so'mlik ochar. 5 ga vip ochib yuboring. Sunnat to'ying bo'lyapti. Cho'ntagimdan sen pul oldingmi? Bo'lmasa qayerdan olding? Shkafni ustidan. Buyoqqa kela. Leonardo da Vinchining bir gapi bor. Ko'p pulingiz kamayaptimi? Demak, u barakali. Kechiring. Bir haftadan beri tuxum qo'ymayapti-yu bu tovuqni. Dadam bu mazasi yo'q, tuxum olingizlar. Sotib dadamga yordam qilyapman. Dadang nima kasal bo'lgan o'zi? Eng og'ir kasal nima edi? Rak? Rak bo'lib qolganlar. Ha, bo'ldi, mana. Men tuxum. Shokirda o'g'limi? Ana o'g'ling o'tiribdi. Turda bu yoqqa. Leonardo da Vinchi yana nima degandi? Ay, og'riydi-ku degandi.